Assalomu alaykum, kanallarimiz hurmatli obunachilari, hurmatli vatandoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan ko'chmas mulkimiz Urganchda, Rasentrda 39-kollejning orqa tarafida yangi qurilgan binoni 3-qavatida joylashgan 2 xonali kvartira bilan tanishib o'tamiz. Dokument ham 100% tayyor, muammosi yo'q, to'g'ri оформление bo'ladi. Gaz, свет, suvdan muammosi yo'q, azizlar. Bu tarafimiz Shavot yo'li, azizlar, toza Shavot yo'li, bu tarafimiz Rasentrning yo'li 19 yo'li, 19 da o'tib turibdi. To'g'ri chiqasizlar, Abbos aptekaga urilasizlar, chap tarafga ketasizlar, Rasentr bozor, o'ngga ketasizlar, Rasentr hokimiyat, Xalq bankiga ketadigan yo'limiz ham, больница ga ketadigan yo'l. Ajoyib место da. Azizlar, iloji boricha layk bosib, obuna bo'lmaganlar bo'lsa, obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, sizlarga iloji boricha arzon narxda ajoyib xonadonlarni chiqarib boraveramiz, azizlar. Qani ketdik esa birgalikda ko'rib, tanishib o'tamiz kvartiramiz bilan. Kvartiramizga ham yetib keldik, 3-qavatga chiqdik, azizlar. Girish eshiklari damir eshik. Kirgandan bu chap tarafda elektrik avtomatlar qo'yilgan, bu yerda раковина lar o'rnatilgan. Ko'rib turganingizdek, bu yerda декоративный panellar qilingan, o'rnatilgan, azizlar. Devorlar обой qilganlar. Полный hamma обой dan chiqib turibdi. Bu yerda санузел i, oshxonasi, спальный, zal qismi. Ikki xonadan iborat. Oyoq kiyimlarimiz hamma тёплый пол qilingan. Bu yerda тёплый пол kollektorlari joylashgan. Bu yerdan kirishga kelsang qistirib beradilar, azizlar. Chiroyli qilib MDFdan o'rnatib beradilar. Birinchi yerdan tanishtirib boramiz. Kvartiramiz dokumentidan muammosi yo'q, tayyor bo'lib turibdi, to'g'ri oda o'tadigan. Bu yerning eshiklari plastik romlarni, oyoq kiyimlari kafel, devorlar ham kafel, потолок larimiz натяжной, galogenlar qo'yilgan, vanna, unitazlari bor. Suv tushirishlar qo'yilgan, azizlar. Gaz, suvdan muammosi yo'q. Tarafimiz oshxona qismi bo'ladi. Oshxonamiz ham devorlar обой. Zamonaviy двухконтурный настенный отопление bor. Gaz gap turibdi o'tgan, azizlar. Muammosiz, hech narsadan muammo yo'q bu yerda. Мойка uchun ham точка lari bor. Полный tayyor bo'lib, под ключ bo'lib turibdi. Kelib yuvib, silib, to'shashtirib yashayverasizlar. Bu yerimiz 3 4 размер da спальный qismi bo'ladi, balkon qismi ham bor. Bu yerlar обой qilingan, hamma yer, потолок larimiz ham натяжной bo'lgan. Eshiklar ham, talab etsak, eshiklarimiz MDF eshiklardan, наличие koronalar ham qo'yilgan. Bu zal qismimiz, zalimiz ham eshiklarining MDF eshiklardan, наличие koronalari bor. Oyoq kiyimlari laminatlar yayilgan, ham тёплый пол bo'lgan. Ko'rib turganingizdek, hech yerda registrlar yo'q, тёплый пол oyoq kiyimdan qizadi. Bu yer ham обой, потолок lar натяжной, aynalar plastik ramlaridan, hamma yeri o'ng'ayli, zo'r место da joylashgan. Urganchda, Rasentrda 39-kollejni orqa tarafida yangi qurilgan binoni 3-qavatida ikki xonali 50 kvadrat metrda joylashgansizlar. Tayyor xonadon, dokument ham 100% tayyor, to'g'ri notariusga boradi, hech narsadan muammosi yo'q. Hurmatli obunachilar va aziz vatandoshlar, videolarimizga layk bosib, obuna bo'lmaganlar bo'lsa, obuna bo'lib, qo'llab quvvatlab tursangizlar, videolarimizni kengroq tarqalish uchun sizlarga qo'ldan kelgancha arzon narxda xonadonlarni taqdim qilamiz. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha xayrlab qolamiz.